Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımıza kövrüşünlərini qəbul edirik. Mən Abdullah Yalğın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 2 aprel yüksənbə, hər yüksənbə günatıgında bir həftə ərzində buлып ötən məlyumatımız Şərq Türkiyəsinə qədər bolsun və ya ki dünya gün tərtibindəki ən mühüm xəbərləri qısa analiz edən şəkildə huzurunuq sunub gəliyotumuz. Ondaqca bu həftədəki ən mühüm xəbərlərimizə mövzusunu bir görüb ötə ilə aldı bilən Çex parlamentinin başlığı Xitayının narazılıqı qarəmasından Teyvanı ziyarəti oldu mövzulu xəbərimiz bildi və Malayziya vəkili Bedetdin Uyğurlar məsələsində hərəkət qılışını tələb qıldı mövzulu xəbərimiz. Şundaqla Amerika Avam Palatası ixtiyara qarşı iki qanun layihəsi məqullu di mövzulu xəbərimiz və məşhur Qazaxıstan prezidenti Tokayev ilə görüşdü mövzulu xəbərimiz. Xitay özək sahəsində yığır zərbəyə uçurmaqda mövzulu xəbərimiz bildi. Yenə qlobal xitayının, yəni beş şirkəti qara tizamlığa kərgüzüldü. Xalqara hüquq çurum təşkilatı Xitayni cinayətlərini toxtatışqı çağırdı mövzulu xəbərimiz və avtomobil təminat sənjerinin Uyğur məcburi əmğək bilan bolğan münasibəti təqşirildi. Ozu xəbərimiz. Avropa İttifaqı Komitə rəisi Avropa Xitay münasibəti doğrultda toxtaldı və təşkilatlar birlikə heyətinin Malayziya səfəri davomlashmoqda mavzuliq e, bu xabarlar bo'ldi uzurinlarda qani unday bo'lsa birinchi xabardan boshlab ko'z e, yugurtayli chex parlamentinin boshlig'i xitayning norazilikqa qaramasdan tayvanda ziyoratda bo'ldi mavu qadrli ko'rirmanlar albatta tayvan masalasi davomliq kun tartibda tushmay turyotidi xitoy davomli holatda qandoq bir davlat tayvan bilan munosabat qursa uninga qarshi chiqib norozilikini bildirib i bunu qılıb bunu qılıb hamımız bilib getdən məsələ buca qılıb otdu lakin bu dövlətlər parva qəlməsdən Xitayın bu narazılıqlara tərhil münasibətləri qurdu. Bu Çex parlamentinin başlığı Marketa Pekaro va Adamova Xitay ilə iqili hüququda məsələsində gedel macra davamlışıtqan Tayvanni ziyarət qıldı. 25 martda sənayeçilər, akademiklər və hökumət amaldarlarını öz üzəgə alğan 150 kişilik heyət bilan Tayvan ziyarəti oldu. 150 kişilik heyət. Adamova Çex bilan Tayvanın arlığı uzun bullu şqarmay, oxşaş yadıroğluq qımmat qarışqa digə hikənlikini, şuməsqə Çexin Tayvanni qollaydığanlıqına bültdürdü. besh kunlik ziyorat uchun tayvanga kelgan bu adamova tayvan rahbari sayyinma bilan ko'rishdi işte, hamda parlamentda nutq so'zildi chex yangi prezidenti peter o'tganda chexda saylan bo'gan vaqtidimi hammamizga ma'lum u muim xabarlarmizagan shu vaqtida saylandi galiba qilib arqidilla ukraina prezidenti vlodimir zelenskiy bilan sayymni tayvan prezidenti sayymga telefon qilib ko'rishgan edi va xitoyni o'shu shu vaqtda ko'rishgan vaqtidami bu yan saylangan prezident peter pauel ko'rishgan vaqtidami xitoy darhol shu vaqtida bir xitoy siyosatiga qarshi qadam bosdin uni qilding buni qildim deb ko'rishishga norozilik bildirganda telefon qilganima hammamizga ma'lum davomli holatda xitoy bir xitoy siyositini ta'kidlab kel tayvanni har xil xalqarolik sahnalarda nurg'uniyaaga a'zo bo'lishi boshqa davlatlarningki tayvan bilan diplomatik munosabat o'rnintishini xitoynibir xitoy siyosatiga qarshi ekanligini bildirib tayvanni davomli holatda boshqa davlatlar bilan munosabatini uzishga boshqa davlatlarni tayvan bilan munosabat qurisha qo'shilmaslik uchun tutun kuchi bilan harakat qilib kelyotti xitoy hammamizga ma'lum xo'sh yana bir xabrimizga kelsak Monaşa vəkili BDT-nin Uyğurlar məsələsində hərəkət qilishni tələb qıldı. Məhzl xəbərimiz. E, Əlbəttə bu həftə içindəmı Nurgon qərarları ilə xəbərimizi daha təfsil verəmiz. Şəxsilik hüquq bu qədəmə bu janvarda keçilən 52 növətlik bu yığın BDT-nin şəxsilik hüquq ki məşəhə 52 növətlik hə janvarda keçirilən bu yığından nə çıxdı? Və bizim məsələlər dilə elinib ötdü. Xitay özünü ağlayıb gedir qamığı qammadı. mu shu yig'inda islom hamkorlik tashkiloti mustaqil doimiy kishilik huquq komissari malayshiyayatinh tashkilotining raisi professor ahmad azam abdurahman bu kishi sharq turkistonda xitoynin ir irqiy qirg'inchilik jinoyatini boshdan kechirayotgan uyg'ur xalqinishar turkiston xalqini shundaq qilib hindiston bermida yashayotgan musulmonlarni misol keltirib turib xalqaro jamiyatni bu vaqda tadbir qo'llanishga chaqirdi e, professor ahmad azam yig'inda e, qilgan so'zida bugungi dunyoda kamistishning qabul qilinmaydigan bir masala ekanligini ta'kidlash bilan birga afsuski xitoydak bir diktator tajovuzchi bir maxluqlar bu qimmat qarashni tushansa kaa lekin butun dunyo bu shuni so'zlab ammo lekin xitoy num dunyoga o'zini oqlab ko'z tutdi ham musulmonlar masalasida islom dunyosini aldash uchun dunyo miqyosida dinga e'tiqod qilichlar ahmad azam deydiku dunyo miqyosida dinga e'tiqod qiluvchilarga zo'ravonlikning kuchayib atganligini BDT ning bu ahvollarni o'zgartirish uchun muvofiq tadbir qo'llanmasligi muvofiq tadbirining bugungi kungacha shu gapni qiliyotmiz ammo tadbirining bo'lmasligidan andish qilayotganligini bildirdi buni haqiqiy bir shaklda o'zgartirish uchun bir harakat qilish kerakda aslida dab u yana uyg'urlar va uina musulmonlarni alohida misol keltirib xalqaro jamiyatni bu akvolga qarshi harakat qilishga chaqirdi e, professor rahmad azam yig'inda hindiston hukumatini musulmonlarni kamsitish qilmishini til qilish bilan birga navbatdaan bu e, islom dushmanliki masalasi xalqaro e, huquqqa e, kafolatlik qilishdiki ən irəli riqabət ikənlikinin məsələnə ki kişilik oxu məsələsində dünyada bunu tilə eləb ötüb. Eee xalqara oşu BDT-nin ki ümumi kengəşinin 15 martını bu il xalqara İslam düşməndəki qarışdırış günü deyib bəkitdəlikinin nöayət yaxşı bir ijobi addım ikəlikini bildirdi. Eee yenə professor Rahmat Əzəm tunca qitim uğurlar üçün ya bu professor Rahmat Əzəmninki biz burun esinglarda bo'lsa xr xalqaro shar turkiston tashkilotlar birligini ziyorat qilgan ikki ming o'n to'qqizinchi yili mshu davomli bizning maslimizni kun tartibga keltiryotgan kishilarnin biri amdi masalan sung'an shu shar turkiston tashkilotlar birligi sung'an doklatni islom hamkorlik tashkilotiga yetkizgandi yetkizgan bir kishi ikki ming yigirma birinchi yil oktyabrda bizim Xalqara Şərq Türküstan Təşkilatlar Birliyi-ni ziyarət edəndən ekən, birlikdə qılışqı digişlik Uyğur xalqı üçün, Şərq Türküstan xalqı üçün birlikdə qılışqı digişlik xidmətlər müzakirə qılınğəndən ekən, bu yerdən alınan bu dökümanı şu ilə şu İstanmemkar təşkilatının Allahıyın elçisi doktor Dodik Arianto ilə görüşüb təşkilatlar birliyi-ndən alınan bu dökümanı Şərq Türküstandakı irqi qırğınçılığa aid dökümanı tapşırıp bəyəntiy yetküzgəndi. Xoş, yenə bir xəbərimiz gəldilər. Amerika Avampalatası Xitayğa qarşı iki qanun layihəsi məqul dedi. Mövzulu xəbərimiz. Əlbəttə, bu 27 mart nəaiti mühim bir qərar deyə qarayırıq əlbəttə, yəni Xitay üçün. Bunundən kinciki Xitayın iqtisadiyyatı hazırgəçə dünyanı alıb yeligerliklə nurgun imtiyazlardan məşə tərəqqi qılıb atqan dövlətlər niqabını gəlib durub e, dünyanı bu gün nurgun dövlətlərdən nurgun e, tövləşməyə teşhislik e, nurgun milyonlarla pulu töldürmə məsələngə e, nurgun imtiyazlardan faydalanıb gələn nəsildən ayrılğın gün desək budandır bu nəhayət mühim şunun üçün xitayın bunu deyən keyinki nurgun işləri üçün işlərə təsalluq buluşun e, amerika avam palatasında səs qoşu arqula 27 mart Xitay'a münasibetlik iki kanun lahisi makullandı. Bunun birincisi, Xitay'nın terakki kılıvatkan devlet salahitini ilip taşlaş kanun lahisi nölge karşı töyüz 15 avazdan kuruluşu bile makullandı. Mezkur kanun lahisini Kaliforniya şiddetinin ki avam palata azası Yong Kim ve Konnektikat şiddetinin avam palata azası Gary Connolly otturgu koygan. bildirilishicha bu qonun loyihasi amerika tashqi ishlar ministerligidan xalqaro tashkilotlarnin xitoyni taraqqiy qilayotgan davlat emas balki yuqori kirimlik yoki taraqqiy qilgan davlat qatoriga kirgizishga qoyil qilishni talab qiligan bu orqali xitoyni xalqaroda taraqqiy qilayotgan davlatlar qatorida alohida imtiyozlarga erishib olishi to'silikan aban palatasi o'xshash kun yana ikkinchi qonun bo'lsa jumriy parti palata a'zolari o'tirib qo'ygan masalan majburiy ichki a'zo yig'ib olishni tusuş kanunu makul dedi. Bu kanun lahisi mi? E, karşı 314 avazdan kollaşı bilen e, Hem de bu emmiz gibi malum, yıllardır bir anda vatımız Hıhtay'ın organ, şu eza, etkestilik meselesi, kılıngan cinayetle, nurgun hüccetlik filmler... işlendi bu meselede. Nurgun e, resmi e, organlar tarafından delil ispatları bilen, şahitleri bilen, ya'ni o'nlag'an yuzlagan xitoyni jinoyatlar bor bu masalada yillardan buyon davom qilayotgan xitoy o'zining xitoylar nima o'zinin xitoylarnima onlaan sonni alloh b bu shaklda organ a qilganligini bilamiz va sharq turkiston xalqi shu xalqishu kriilgannara shul xitoyniki shu yilda xitoy rejimi shian bohiligd xitoy rejimi oltmish mingdan yuz minggacha bo'lgan yoshlarga qı ziyonkashlik qildi qı. va bu ziyonkashlik qilish nishoni falio bilan erqiy qirg'onchilikni e, boshdan kechiryotgan xitoy tarafidan er qiy qirg'onchilikka uchrayotgan uyg'ur yoshlar eshganligini o'ttiz uch yoshdan yigirma sakkiz eganligini buarushundaq bir jinoyat e, rejimi e, tajovuzi bir rejimniki bu qarshi bular qarshi bu e, məsuliyyətə çəkilmiş məsəl organ ətkəsizlik ki, məsuliyyətə çəkilmiş bütün əməllər nürğüsü bulan qandaş cəzalanış xalqara bir şəkildə ortaq kürəş qilish bu məsələ haqqında bula dilğənib qanunlar əsə məqullandı. Xoş, indi bir xəbərimiz gəldi. Məşhur Qazaxıstan prezidenti Tokayev ilə görüşdü. Novruz xəbəri. Əlbəttə bu ə, bu həftədəki mühim bir xəbər. Çünki hammamizga ma'lum xitoy davomli holatda bu qitim qatim bolishu sharq turkistondagi bu tajovuzchinii shi jinoyat ijro qilg'uvchisi bo'lgan mahni bevosita hammizga ma'lum ilgari masalan xitoyni yo bosh ministiri yoki xitoy raisi bu atrofimizdagi bizni qo'shnilarimiz turkiy jumhuriyatlar bilan körüşte erkanlık diplomatik münasifet bu meselelerini bulup mu prezident seviyesinde körüşünü hiç kaçan hazır kaçan az görüldüğün bir meselemdi. Prezident seviyesinde e, körüş edip biriş Hıtay Naaşı merkezdeki Beycan'daki katlı başları körüş Bu katı maaşın evet evvel işi. Bunun kendi hatta Özbekistan'ın badi e, körüşler edip badi. Bu bir katar ziyaretlerini edip birip davomli tilg'a tilg'aan ars hammasiham shu atalmish shinjang ya'ni biz shu ishki raisimiz sheimbo bilan to'qayev ko'rishgan vaqtida birlikka kelgan masalalarni tehm tariqqiy qildirishimiz kerak ya'ni axborotga berildigan narsa axborotga oshkorlangani bu u analizlar bo'lyotix bu man silanga bevosita bu avatishi shu biz

bildiryotgan e, mutaxassislarbor bu ziyorat argizmi normal bir e, ziyorat emas e, chunki jinoyatlar e, irqiy qirg'inchilik majburiy amgak lager masalasi aynan davom qilyotdiu hech qanday xitoy dunyoga oshkoralayotgandek bo'shig'ini yoki taqig'ini lagerni bunday masala yo'q bu jinoyatlar davom qiladi shuning uchun bu yerdagi bu ziyorat argiz tasodiiy emas degan shaklda analiz yurgizyotgan mutaxassislari

erishishi chakllayoti yuqori texnikali massalalarda o'zak ishlab chiqarish uskunlarini eksport qilinishi qarshi amerika va uni istifoqdashlardan xitoyga yurgizayotgan embargog'r zarb berdi dunyodagi o'zak ishlab chiqaradigan uskunlarni ishlab chiqaradigan davlatlar xitoyga qarshi sap turishqi boshlagan bo'lib xitoydan bu sahada to'xtat qilib bo'lmaydigan yuksilishini tizginlash uchun yani xitoynig bu sohada to'xtat qilolmaydigan yuksalisini tizginlash uchun yaponiya va gollandiya o'zlak yasash uskunalarni xitoyga eksportini cheklagandan keyin shunchalik e, qisqa vaqtni ichida qanchalik e, soliq ma'lumotni e'lon qilgan bu xabarda shiddat bilan eksportni tuallaganlii e, haqida o'ktyabrdan masalan shu uch davlatning ham soliq ma'lumoti qarasakmi ko'riolamiz oktabrdan dekabrgacha yaponiyaning o'zlak ishlab chiqarish uskunlarini xitoyga eksporti o'n olti prsent

lgan taqdirda mas san raqamdan qanchalik yuqori ekanligiga qarab aariyat demak bundan keyinhan nurg'un davlatlarni mshu texnikaga xitoyning erishishini chaklash uchun harakat qilyoptidi xalqaro xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoyning yana besh shirikti qora tizimlia kirgizildi mavzuimiz e, davomli holatda e, nurg'un shirkatlar жаза kelyotii bushu majburiy emgak masalasiga oid masalan birdamiki mashina shirkatlar xitoyning jinoyatlar sabablik saudo ministrligi amerika savdo ministrligi eksport kontrol qari tizimniiga 5 bash xitoy shirkitini jazolaydianlini e'lon qildi amerika hukumatini bu tadbiri dunyoning har qaysi joylaridaki kishilik huquqni

shirkati bo'lsa xitoy kompartiyasi egligidai shirkat bo'lib sharq turkistondagi ko'z kameralarini yerlashtirgan o'rnatgan bir shirkat bo'ladi ko'z tish kameralarbilan ta'minlagan bir shirkat qarab poaylir bu zanjirsuman jinoyat amerika s ministrligi e'lon qilgan jazolash tizimniki haqidagi bayonotda mazkur xitoy shirkatlari xitoy Kompartiyasidan uyg'urlar va boshqa e, vatanimizdagi e, yerlik e, millatlarga qaratgan bostirish kang ko'lamda xolag'ancha tutqun qilish yuqori texniklik nazorat qilish harakatida kishilik huquq chetildi deb turib bu shirkatlarni jazolash tizimnikiga kirgizgan xo'sh yana bir xarimizga kelsak xalqaro kechirim tashkiloti xitoyning xitoyni jinoyatlarni to'xtatishga chaqirdi mavzu bu tashkilot har yili xalqaro kachirum tashkiloti va boshqa nurg'un kishilik tashkilotlari davomli yillik do'klati e'lon qilib turdi masalalarni. bu Amnesty e, international xalqaro kachirum tashkiloti e'lon qilgan eng yangi kishilik huquq do'klatida ya'ni 2022-2023 yigirma Xalqara kişilik dünyadaki şu devletlerin ki kişilik hukuk ekval doğrusta 28 Mart e, dokülat ilan kıldı. Dokülatın serlevesi Teşkilatı kişilik hukuk ekvali 11 betlik Dokulatın dünyadaki mi şu 150'lik işki devletlerin kişilik hukuk vaziyeti bahalap çıkılgan. E, Dokulatta Xtay rejiminin kişilik hukuk diniy yetakchilarni davomliq qo'lga olganligi va holi'ancha tutib turganligi sharq turkiston va tibatdiki millatlarni davomliq bostirib kelganlikka o'i qo'yilgan duklat yana xitayni kishilik huquqni hurmatlash qug'dash tadbirlarini qo'llanib sharq turkiston va tibatdiki millatlarni bostirishni to'xtaishga chaqirgan doklata sharq turkiston va tibatdiki millatlarni sestemliq bostirishni davomlashnli xitay rejimini bedet kishilik huquq aliy komisarni sharq turkistandaki insoniyatga qarshi jinoyat va boshqa xalqaroliq jinoyatlar xotirlangan doklatni e'lon qilishni tus qilishga uringanlaam bu doklat til qolindi o'z vaqtida e'lon qilinishidan burun qanchalik xitoy tipirladi hammamizga ma'lum qimmig'ni qimm eng oxirida vazifasidan ayrilishdan bir qancha minut burun e'lon qildi bunindan boshqa xalqaro kechirim tashkiloti xitoyni tadbir qilinib kishilik huquq ya'ni sharq turkistonda iki kishilik huquqini hurmatlash

a e, bu yolg'onchilikini davom qilyotadi xo'sh avtomobil ta'minlash zanjirining uyg'ur majburiy amgiki bilan bo'lgan munosibati takshirildi e, yigirma sakkizinchi mart bui amerika ovoz berildi amerika kengash palatasi moliya ko'mitning raisi jon vayden sakkiz cho'ng mashina ishlab chiqaruvchi va bash yuqori darajalik avtomobil sab e, jasr bilan ta'minlovchi shirkatlarning Iı, bu şirketlerin mektubu evetip, ulardan Şarık Türkistan'da kurulan abdomobil bilen temirle zincirdeki mecburi emgek bilen münasebeti bar бар e, tekşürgen. Haberde mesela bu 8 çoğun şirket Tesla, mesela Hamibab, ya, mesela Hamibab abdomobil şirketi, yani dünyada meşhur GM, yani GM. E, diyen bu e, abdomobil şirketi qatarla, Avtomobil şirketleri e, işlep çıkarılan e, maşında e, işlep çıkarılan e, avtomobil işlep boş katarlık temelli güçlerge evet diye mektuplarda şirketlerden ulardan materyal menbesini e, kandak temelleş ve ulardan hatayı ki temelleş sence usulda nazarat kılgallıkını e,

bu sohada muvofiq tirikchalik ko'rsatgan yoki ko'rsatmaganlik tukshirilgan undan boshqa yana ta'minlaguclarni nashriy buyumlarni takshirish va shirkatlardan xitoydaki ta'minlash ta'minlaguchilar bilan birinchi qo'l ta'minlauclarni tizimniki bilan ta'minlashni talab qilgan bizni bu tizimlikdan evet, biz deb unindan boshqa yana ular shirkatlardan amerika tamojны va chegara mudofayasi tarmoqlari tarafidan tutib qilingan yoki tizimlikdan chiqirib etilgan sharqiy turkistonga munosibatlik materiallar va tuishua bilan ta'minlashni bu hurlarnimi butunlay bizga ta'minlaysizlar deb talab qilgani demak bu shundaq taraf tarafdan har xil xitoyga bo'layotgan bisimla t o'tgan at deyman masalan tamojni amerika таможняia qanchalik mollarni to'rt yuz xildan ortiq molni butunlay qaytirotganligini tutib qolganligini majburiy deb yana amga munosiblikdeb yananbosqichda ekanligini xabarimiz e, bargan bu milliardlarcha pul degan gapda to xitoydan amerikaniyishkina oldi gap bo'lganda keyin cheklangano'yb xo'sh yana bir xabarimizga kelsak hmm. yevropa ittifoqi komiteti raisi yevropa xitoy munosabati to'g'risida to'xtaldi e, bu albatta e, davomli holatda bo'lib shu rossiya ukraina urush chiqqandan keyin butun dunyo amerika albatta boshda va uning sheriklari ittifoqdashlari yevropa ittifoqi xitoyga jiddi har xil bizning hamkish biznin masalamizbuli mə mə ukraina mas o'tiri chiqqandan keyin xitoyga har xil shaklda ogohlantir munosabatlarni shu agar nima qilib qolsa xitoy Rossiyani qo'llab qolgan vaqtida bizning maslmiz munosabatimiz bu yerda bununa bog'liq degan komitet ya'ni yevropa ittifoqi raisi Ursula yevropa ittifoq komitet raisi

xitoyga bu ziyoratdin ilgari yevropa umumiy yevropaniki xitoy bilan bo'lgan munosabatlar haqida to'xtalib qilgan so'zida xitayni uzun mazgillik nkeyn yai taraqqiy qilib bugan dunyo sahnasiga qaytib keldi bu xitoy o'zini tarixini unutib qolma tuugu bir bir Yani bu gap namoyosi xitoy yevropa munosibatni murakkab ishkanligini va yaqingi yillarda ba'zi masalalarni yuz berganligini eskartib xitoy bilan bo'lgan munosabatni xatarga yittirmagidek darajada muhim ekanligini ond xitoyni bedeta xavfsizlik kengashini a'zosi bo'lish bilan tinchlikni va BDT ahd namssiniki prinsip va qimmatlarni qo'lash majburiy eti borligini ta'kidladi san u yoga imzo qo'yib kirding bu ya nurg'un prinsiplirmiz va qimmat qarashdirmiz va bununga amal qilishing kerak ammo afsus qaysini qildi xitoy hammasini dafsanda qilishdan boshqa narsa emas ukrainadagi urushning tinchlik tinch usulda oxirilishi uchun xitoy o'tirib qo'ygan pilani ukrainaning zamin putunligini nazarda tutishi va rossiyaning askarlarini chekintirishiga kapolatlik qilish kerakligini bildirdi va xitoyning rossiya prezidenti vladimir putinning urushiga tutidgan posiyasi yevropa xitoy munosabatining yo'nalishida hal qilg'uch omil bo'ldi dedi Sözde, lakana, meselesi, bu yana so'zida sharq turkistondiki kishilik huquqi daxli tarviz qilyotani xitoyniki va yevropaning ko'ngil bildig'an masalasi ekanligi bu sharq turkistonniki dafsanda qilinayotgan kishilik u masalasi yevropa ko'ngil bildigan bir masala buni dafsanda qilo xitoyning kishilik huquq majburiyatini ado qilishining ya yevropa xitoy hamkorligining yana bir siniqi bo'ldi so'zlarga ilova qildi xo'sh amdi yana bir xabarimizga kelsak tashkilotlar birligi hayiti hayitini malayshiya ziyorati davomlashmoqda o'tgan aftadagi muim xabarimiz albatta apti jarayonda k ziyoratning tafsilotini biz qisqa shaklda tilaib o'timiz ziyorat yeli ham davom qilvotidi balki end mumin bir qcs bir qoncha kun ichida mshu yigirma uchinchi martadim yigirma uchinchi martdan boshlab malayshiyada ziyorat bo'ladi xalqaro e, shar turkiston tashkilotlar birliginingki e, masalan biznin axborot jamiyatimizni raisi abdulvaris abdulxaliq padeva shar turkiston o'limolar birligi muavvin raisi mahmudjana tashkillangan hay'at ya'ni malayshiya boshligi yani islom dunyosida shu xalq diplomatiyasi bu uyadagi vatanimizdagi xitoyning irqiy qirg'inchiligi islomga qilayotgan tajovuzchiligi har xil millatimizni yo'q qilish uchun musulmonlarni qandoq vayron qilayotganligini tashkilot normal xalq hammasiga tushuntirish sho'ng'ib kirish uchun harakat qilyotidi shu doirada qilingan bir ziyorat bu bu yigirmabeshinchi mart Kola Tranjano ştartı ziyaretlerine akıllaştırıp, 26 Mart etken Kelintan ştartı ziyaretine başladı. Bu yada Kelintan ştartı parlament reisi Abdullah Yaqub Efendi'ni ziyaret kılgın bulup, Abdullah Yaqub Efendi onların işhanesi de kütü aldı. Hayat şu yine Kelintan ştartından hükümet başkatibi Esri bin Davud Efendi. Şunlarla Kelintan ştartıdaki malayshya islom partiyasi aliy kengashi a'zosi islom falsafa instituti raisi doktor javhar bin matniy aandini ishxonasida ziyorat qildi shundaq qilab undan boshqa yana kelintan shtatidagi yuqori darajaligi olimlar kengashining raisi zulqarnayn ziyorat qildi bu ko'rishlarda e, bu ziyoratdan keyin yana e, islomiy bilimlar institutini ziyorat qilib bu yeqda butun ko'rishlarni hammasida til kezdek

yana Til bu tilga iinan narsami yani bu islom partiyasiniki amiri bo'loshga buli buya tilga ilingan masala xitoyniki shu ijro qilyotgan lager turmalarga soash musulmonlarning barliq qimmat qarashlarini ibodatlarini cheklash madaniyat iznolarini yo'q masjid chiqish qur'on ko'ydirish bu masalala asosliq tilga iylingan masala bo'ldi bu yerda 27 mart yana shtatidagi islom universiteti o'quvchilarini uq ziyorat qildi universitet uq o'qiuchilar'umi Şərq Türküstandakı vəziyyətini düşündürdü, tunüştürdü. 28 martda Malaysia paytaxtı Kuala Lumpurda Malaysia parlamentini ziyarət qıldı. Parlamentdə İslam Partiyasından parlament üzvləri kütləvi həyatını, onlar ilə səmimi dostana söhbət edib, İslam Partiyasınki parlament üzvlərlə Şərq Türküstandın tarixini tunüştürdü, bugünkü mövcud vəziyyətdə ni biləna pul və qülləxini uşağa tunüştürdü. 30 mart bolsam, mədəniyyətdəki təhsil tərbiyə ilə məşğul buvətqan ən çox təşkilatlardan biri olan İkram təşkilatını ziyarət qıldı və o yadiki rəhbərlərə, İkram təşkilatının rəhbərlərinə vətənimizdə buvətqan yuqur dəp ötkündəki bütün məşəh hıdayanın cinayətləri, rezillikləri hər tərəfdən qılıvətqan cinayətlərinin təfsili tunüşturub Bu körüşlərinin hamısı da e, məyli partiya səviyyəsində olsun. Normal xalq nümayəndələridir. Məsələn, Nürgün Jami universitetləri, in institutlar və yadıqan sözlərdə. Hamısında o bizim vətənəki vəziyyətin təunüstürüşü ilə birlikdə bu müsəlmanların qeyrəndişi boğan, Şərq Türküstan xalqıdakı, yadıqan xalq müsəlmanların təatibət qan bu içişlik vəziyyətinə qarita hər sahədiklə özü gücçlüyü nimaları qılardı. degan masalalarda qilishqa tegishlik birlikda qilish tegishli masalalar indi va noati muhim albatta hammani dapilmaymiz noti bizning masilimizga davoyimizni yuksaltish uchun ko'p insonlarga yetkazish tunishtirish uchun qilingan muhim qadam albatta bu alloh subhanava taolo albatta bu turdagi xizmatlarni naati muvaffiqiyatlik holatda bo'lishini vatanimizni davosi davoyimizni yuksaltish zulm xalqimiz boshdan kechirayotgan bu echinichliq zulmni bir kun bo'lsin boldir tugitish uchun qilinayotgan muhim harakatlar albatta bu turdagi xizmatlarga albatta utuq tilaymiz muvaffaqiyatli bo'lishini tilaymiz albatta alloh subhanahu va taolo umrbasiatiki programmamizda Günəlik xəbərimizdə həftə axırda həftlik xəbər proqramımızı görüşəkcə. Aman bağışlar. Assalamu aleykum və rahmetullah və teala. Mubarakat.